Respublikasining qonuni bilan Soliq kodeksiga 3 moddadan iborat bo'lgan yangi 72 bob kiritildi. Yangi moddalar bilan alohida sharoitlarda qo'shimcha vakolatlar berish, vaqtinchalik soliq imtiyozlari nomli qoidalar kiritildi. Assalomu alaykum. Hafta davomida soliq sohasida ro'y bergan shu va boshqa muhim yangiliklarni e'tiboringizga havola etamiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti qarori bilan Nasimjonov Yunusjon Zohidovich Davlat soliq qo'mitasi raisi o'rinbosari lavozimiga tayinlandi. Shuningdek, prezident farmoyishiga asosan Jizzax viloyati Davlat soliq boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari lavozimida ishlab kelayotgan Tashpulatov Begzod Turg'unovich boshqarma boshlig'i bo'ldi. Vazirlar Mahkamasining soliq ma'muriyatchiligini yanada takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori bilan onlayn nazorat kassa texnikalaridan foydalanish tartibiga o'zgartirishlar kiritildi. Mazkur qarorga ko'ra, onlayn nazorat kassa mashinalari 24 soat offline rejimida ishlagandan so'ng ularni avtomatik bloklash tizimi joriy etiladi. Yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Elektron hisobvaraq fakturaga kiritilgan mahsulot va xizmatlar identifikatsiya kodlari haqidagi savollarga mutaxassislar javoblarini rasmiy manbalarimizdan o'qishingiz mumkin. 16-dekabr kuni yutuqli chek o'yinlarining 6-tiraji sharhining qadimiy va noyob durdonasi Buxoroda bo'lib o'tdi. O'yinda Buxoro, Farg'ona, Samarqand, Andijon, Xorazm, Toshkent viloyati hamda poytaxtlik iste'molchilar qimmatbaho sovrinlar sohibi bo'ldi. Super yutuq Chevrolet Nexia 3 avtomobili poytaxtlik iste'molchiga nasib etdi. Siz mazkur haftada ro'y bergan soliq xabarlar bilan tanishdingiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.